Ochib ochib chiqish kerak Damazlar bo'larni. Siz bir Damazlar aylanib ketishingiz kerakda, yoqdagi Damazlar. Narxlar. Narxlarni tanishib, yillari bilan yozib qo'yibdi qog'ozga hammasini. 60 million naqd pul beraman aka. Naqd 60 million. Nima deysiz? Pulingiz nechi pul? 80 bo'lsa. Yo'q, uyda olmayman. 80 ga 25 dan beraman. Toza da bu ham. Probik toza. Ya ular ham toza, hammani ko'ziga oy ko'rinar ko'ziga aka. 23. 26. Turgan mashinada qaytarilgan bo'lsa. Ismingiz nima aka? Humoyun ismi. Humoyun aka, qo'l bering. Qayerdansiz aka? Ko'son Po'lat. Ko'son Po'lat. Keyin chiqadimi? Chiqadi. Qarang, bir narx aytaman, bo'layotgan bo'lsa bering. 65 million naqd pul beraman. Ochiqcha beraman. Naqd 65 million beraman. 66 million sotuvga qo'yib qo'yaman aka. Kam deysizmi? Kam deb beravering aka. O'zbekda kam qachon to'ladi bilasizmi? Oxirgi mashinaga mingan paytimiz to'ladi, ungacha to'lmaydi. Men mashinalarimdan bir tomosha qiling, masalan, narxini. Namozni ancha taylaganda. 80 ga 24 larni, 10 ming yurgan hamma narsasi qo'yganlari bor. Bunga bitta Leylanib qolgan mashinasi. Yo'q, 10 minggina yurgan, 24 qanaqa turibdi. 79 da, 80 deb aytolmayman o'shani. Buni agar savdosi bitmasa ham endi keldi, shuncha masofa bosib keldi. Instagramga qo'yib beraman aka nomeringiz bilan. Faqat kelishtiribroq aytsangiz-da. To'g'risi, men kuchim yetmasa, mayli Instagramga qo'yib beraman. Faqat insof sari aka. 80 dan bilan narsa o'tsam bo'ladi bu narsa. Yo'q, baland aka. Hech bo'lmasa 70 million deb qo'yib beraman Instagramga aka. 75 deb qo'yib bering. 75 emas, aka, 70 deb qo'yaveraylik. Men 70 ga o'zim ola olmayman, ochiqcha yuraman. Menga to'g'risi 65, nari borsa 66 gacha qoplaydi, u pulga ham berish niyatingiz yo'q. To'g'risida bilinib turibdi. Akamni didlarini. Hech bo'lmasa 70 deb Instagramga qo'yaylik, bir mushkulingiz oson bo'lsin, menga pulus kerak emas. O'tsangiz bir yo'li tushsa, rahmat aka sotib oldim deb qo'ysangiz ham men xursand bo'lib qolaveraman. Ey aka, rahmat aytib ketdingiz. Shart emas u narsa. 23. Toshkentdan kelyapti. Chin, Toshkentdan kelyapsiz. Молодец aka. Shuncha hurmat qilib kelibsiz, nomeringizni ayting aka. 99 006 0937. 99 006 0937. 0937. Humoyun aka, ismingiz. Humoyun aka telefon qilishadi. Hech bo'lmasa 70 dan biron nima qo'shsa berib yuboring mayli. Endi 75 balandroq aka, noto'g'ri tushunmanglar. 75 balandroq, biron nima 70 ga kimdir qo'shib so'rasa bering, yaxshi muomala qiling. 12 ta viloyatdan telefon qilishadi.